NATO yetakchilari harbiy alyansning 70 yilligini nishonlash uchun Londonda yig'ilmoqda. Yig'ilishda Suriyadagi urush va Rossiya tahdidi ham muhokama qilinadi. Ammo NATO a'zolari o'rtasidagi kelishmovchiliklar yubiley tantanalariga soya solishi mumkin. Suriya yuzasidan AQSh va Turkiya munosabatlari hanuz tarang. The position of Turkey in the North Atlantic Alliance is a very difficult one. Alyansdagi Turkiya pozitsiyasi murakkab. Turkiyaning hamkorlari, xususan AQSh xohishiga qarshi yaqin sharqdagi harbiy amaliyotlarga aralashish qarori. Rossiyadan harbiy aslaha sotib olishi bunga sabab, deydi tadqiqotchi Jonathan Ayle. NATO a'zolari Turkiyaning ittifoqda qolishi tarafdori. Bir paytlar AQSh askarlari nazorat qilgan Suriya shimolini bugun rossiyaliklar qo'riqlamoqda. AQShning hududini tark etishi Amerikaning NATOga sadoqatini ham savol ostiga qo'ymoqda, deydi kuzatuvchilar. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron yaqinda harbiy alyansni o'lik miya deb atab, Yevropani yangi ittifoq tuzishga chaqirdi. Bu esa e'tirozlarga sabab bo'ldi. European unity cannot replace Transatlantika birligini Yevropa birligi almashtira olmaydi. Bizga ikkalasi ham kerak. Ayniqsa Brexitdan so'ng Yevropa ittifoqi Yevropani himoya qila olmasligini tushunishimiz kerak, deydi NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg. Yevropa Rossiyani hanuz eng katta tahdid sifatida ko'radi. Ayni paytda AQShning Yevropa xavfsizligiga yetarli e'tibor qaratmayotgani haqidagi gaplar asossiz, deydi Jonathan Ayle. The reality is that the Pentagon spending in Haqiqat shuki, Pentagonning Yevropadagi xarajatlari oshgan. AQSh askarlari soni ham, deydi u. AQShning Yevropadagi askarlari Moskvaning diqqat markazida. Some of East European NATO kelishuvining 5-bandida ular xavfsizligini kafolatlasa ham, Sharqiy Yevropaning ba'zi davlatlari o'z hududida AQSh askarlari bo'lishini xohlaydi. Bu esa ular NATO'dan ko'ra AQShga ko'proq ishonishini ko'rsatadi, deydi xalqaro aloqalar bo'yicha Rossiya kengashi rahbari Andrey Kortunov. AQSh prezidenti Donald Trump NATO a'zolarini mudofaa uchun yetarli mablag' ajratmayotganlikda ayblab keladi. Germaniya NATO uchun yalpi ichki mahsulotining 2%ini ajratishga rozi bo'ldi. Faqat bu 2030-yilgacha bosqichma-bosqich amalga oshadi. The US president should be credited with AQSh prezidenti yaxshiroq eshitishlari uchun stolni qattiq mushlagani aslida olqishlanishi kerak, deydi Ayle. London sammitida bu mavzular yana ko'tariladi. NATO'dagi ziddiyatlar esa yangilik emas. Lekin NATO zamonaviy tarixdagi eng muvaffaqiyatli alyans degan gaplarni yana eshitamiz, deydi Jonathan Ayle. NATO a'zolarining 70 yillik yubileyida mana shu muvaffaqiyatga urg'u berilishi kutilyapti. Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun.